Hurmatli obunachilar, 12,5 million so'm qilishadi ekan, почти 1000 dollar. Sotilmayapti qo'chqor. Yoshi 4 ish. Qo'chqorni qarang. Inshaalloh. Uzoqdan olishni imkoni yo'q. Yoshi qanaqa? Liniyasi bormi buni? Afg'on. Afg'on? Afg'on. Mana shuni bir yuzlarni ham bir ko'rsatib o'taylik. Xo'sh. Inshaalloh. 2,5 million so'mga bermayapti ekan. Yelkalari. Nechi pulga beraman dedingiz buni? Yo'q, aytmadi hali. Aytmadingizmi? Nechi puldan aytganlar? Nechi pul dedingiz o'zi? 18. 18 ming. Tagi serobmi buni? Yo'q, mana shu bitta bolalari bor, mana bolalari. Mana shu bolasi, ha? Hurmatli obunachilar, bolasi. Bolasi 3 million qilishdi. 3 million so'm bermadingiz, 3 million so'm. Mana shu qo'chqor ashlim qo'chqorlabdi-da. Ha, ashrim. Assalomu alaykum, Chorva savdo kanalining aziz obunachilari hamda bizni muntazam kuzatib boruvchi aka-ukalar, YouTube ishqibozlari, chorva ishqibozlari. Bugun haftaning yakshanba kuni, 2025-yil 16 marta, bugun 16 mart. Boshlangan kunlaring xayrli va barakotli bo'lsin deya biz video syomkalarimizni boshladik. Marhamat, tomosha qiling, like, подписка, поделиться qilish izlaringdan chiqmasin. Kanalimizda yangi bo'lsalaring obuna bo'lib qo'yasizlar. Videoni oxirigacha ko'ringlar, xudo xohlasa bugungi videomiz o'ta chiroyli, zo'r bo'ladi. Assalomu alaykum. Aka, tuzukmisiz? Suyimisiz? Charchamayapsizmi? Maza yaxshimi? Qo'yni zo'rini olib keladigan. Ismingiz nima edi? Bilolxon. Bilolxonni oldilariga yetib keldik. Nechi puldan deyapsiz bularni? 5,5dan kam bo'lsa. 5,5dan. Yoshi nima ekan bular? Qo'zi. Qo'zi hammasi. Mana endi bitta to'rt tishga endi chiqyapti. 4 tishga endi chiqyapti. Bu zot yo'nalishiga shekilli mana, ha? Zot yo'nalishga bular qarang. Bular nechi puldan bular? Ikkoviga 6dan deymiz. Kami bor. 6dan kami bor. Mana hurmatli 5,5ni оптом kami bor. 5,5ni оптом ga kami bor. Qayerdan kelgan bular? Bular Messini o'nlar aqdan tushgan. Aha, Qirg'izistonning qo'chqorlari. Hurmatli obunachilar, 5,5 million so'mdan оптом ga kami bor ekan. Доставка xizmati nima bo'ladi? Samarqandgacha бесплатно biz. Samarqandga qilib berasiz, ha? Доставка xizmati. Hurmatli obunachilar, Samarqandga доставка xizmati bor. Qo'ylar kimga yoqqan bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Bo'y baslari 85 a? 85 dan 95 gacha. 85 dan 95 gacha. Hurmatli obunachilar, xudo xohlasa qo'ylar haqiqiy zo'r, hammasi qo'zi deyaptilar. Bir dona 4 tish dedingizmi? 4 tishga chiqyapti turgani. Bunda tishini ko'rsatib ham ko'ramiz. Mana tishini bir ko'rsataylik mana shularni. Mana. To'rttaga endi chiqyapti. To'rttaga endi chiqibdi. Ha, qo'zi, toza. Qo'zi. Mana bitta shakl shakl Qo'zi. Mana bitta Shakka tish tashlayapti. chiqyapti. Bitta tish tashlagan qo'y. Mana. Qo'zi. Qolgan hammasi qo'zi. Xo'p, bularni oxirgi narxi nechi puldan qilib beramiz, Bilolxon? 200 mingni o'tib beraman. 200 mingdan? Dangal. 5 danchi, 5 dan. Hammasini bir Beshdan. joyga qo'shib. Bir tortarga misol 8 tami shunaqa ekan, 8 dona. 5 tanga. 5 dan. 53 dan bersin. Samarqandgacha uyi bo'lsa tashlab beraman. Yana o'tib beraverasiz, ha? Astoydil telefon qilsa. Bo'l, telefon nomerini ayting. 99 99lik 002 002 67 88. 67 88. Hurmatli obunachilar, kimga yoqsa aloqaga chiqaverasizlar. Qo'ylarni badani ham zo'r, haqiqiy. Kelajakda o kilasi ham. So'yaman deysiz. Kilasi nechi kilodan keladi? Примерно tirik vazni. 70 kilodan ketaveradi. 70 kilodan qo'y suyug'i. Bo'ldi. Hurmatli obunachilar, kimga yoqsa aloqaga chiqaverasizlar. Bilolxon bozoringizni bersin. Bular nechi pul ekan bular? 5 dan kam. 5 dan kam bor. Savdo qilishdimi? Nechi pulga bermadingiz? 42 4,5. 4 million 200 ming, 4,5 million so'm savdo qilish. Hurmatli obunachilar, mana kimga yoqsa aloqaga chiqaverasizlar, xudo xohlasa. Tagi serobmi aka buni? Tagi serobmi? O'zini qarang. Mana zotga ham bo'laveradi deyman desam, shoxi bor ekan ha buni. Shoxi bor ekan. Qo'chqor ikkalasi. Telefon nomer qo'yamizmi aka? 94lik. 279 87 71. Hurmatli obunachilar, kimga yoqsa aloqaga chiqaverasizlar. Bozoringizni bersin. Ichida ham sariq qo'ylar bor. Bular kimniki bular? Nech puldan deyapsiz? 5,5 dan? 52 dan o'tib beramizmi? 5 milliondan bo'lsa beramiz. Доставка xizmati Bor. qayerga davr? Depo joyiga. Toshkent. O'zbek Depo joyiga deb turib Toshkentga davr. Toshkentgacha. Depo joyiga Toshkent. Vodiy bo'ylab-da. Ha, bo'ldi, Toshkentga davr, vodiy bo'ylab Toshkentga davr доставка xizmati bor. 5 million so'mdan xayrini qilib berar ekanlar. Ha, xayrini qilib berasiz, ha? O'tib beradigan joyi bor. Bo'ybaslariga keladigan bo'lsak, bo'ybaslari 85 plyusda. Tirik vazni adashmasam 70 75 kilo. Qo'yig'i suyug'i 70 kilodan-da. 70 kilodan. 70 kilodan tepadi. 70 kilodan tepada ekan mana qo'yig'i suyug'i, ammo qo'ylar haqiqiy zo'r. Hammasi qo'z, ha? Yetiladi. Shaki chiqishi boshladi. Boshladi. Chiqishi boshlabdi. Mana tishiryapti. Ha, tishiryapti. Telefon nomer aytamizmi? Odil aytib bering nomeringizni. Ayting aka. 50lik 444 444 87 88. 87 88. Hurmatli obunachilar, kimga yoqsa aloqaga chiqaverasiz. Dilshodbek, uyimisiz? Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Aka, yaxshimi, charchamayapsizmi? Nechi puldan deyapsiz bularni? Aka, bular 4,5 dan kami bor. 4,5 dan kami bor. Qayerdan kelgan bu? Mana shu местный qo'ylar. Shaydan terilgan. Mo ko'kni o'zini nechi pulga berasiz? 4,5 ga? Доставка si nima bo'ladi? Vodiyga qilib beramiz. Vodiy bo'ylab. Toshkentga to'g'ri. Toshkentda ishqibozi ko'pda bunaqa qo'ydi, to'g'risi. Chiqazib yoraveramiz. Bo'ldi. Hurmatli obunachilar, Toshkentga to'g'ri доставка xizmati bor. 4,5 milliondan dedingizmi? 4,5 million. Xayri bor dedingiz, a? 4,5 million so'mdan xayri bor ekan mana. Kimga yoqsa aloqaga chiqaverasizlar. Mana shuni ham 4,5 million so'm xayrini qilib chiqazib yuboraverar ekanlar. Mana qo'chqor. Yoshi hali qo'zi mana. Hurmatli obunachilar. Telefon nomerni ayting, do'stim, ko'p vaqtingizni olmaysiz. 94lik. 94lik 309 309 19 20. 19 21. Rahmat, bozoringizni bersin. Hozir turingchi, keyin menga berasiz, mana shuni olib turaverman. Sizni qiynamayapman. Hurmatli obunachilar, O'zbekistonda qo'yi Shunda, turmagan yo'q, yaxshi. Dehqonlarda bor, u ham kam. Turmagani sog'lom. Hali jim Bu qayerda qo'chqorlari bular? Tepa Qo'rg'on. Tepa Qo'rg'onda qo'chqorlar. Nechta soni bu yerda? 10 dona. Nechi puldan deyapsiz? 47 dan narx aytyapman. 4 million 700 mingdan. Savdo qilishdimi? Olib kelardimda. Nechi puldan qilishdi? Har xil bo'lyapti. Yiriklari 41 dan so'rashdi. 4 million 100 ming so'mdan va yiriklarni so'rashdi. Narigi beshtasi-chi? Narigilarni 38,5 dan. Hammasini bir joyga bo'lsa nechi puldan beramiz? Kelishtirib beramiz, kelishamiz. Nechi pul 4 milliondan hammasi ketaveradimi? Bir joyga bo'lsa 41 dan bo'lsa ketaveradi. 4 million so'mdan beravering. Foyda qiladimi 4 million so'mdan? 4 million so'mdan foyda qilmay qoladi. Foyda qilmay qoladi. Hurmatli obunachilar, bo'yboshlar 85 plyusda 5 tasiniki. 5 tasiniki 80 plyusda. 4 million so'mdan qilsam bermayaptilar. Lekin qo'ylar haqiqiy zo'r, suyagi buzuqlari. Yosh oyligi hammasi qo'zi bular. Hammasi qo'zi. Hammasi qo'zi. Davomi yana bor uyda ham. Tagi serob. Tagi bor. Obunachilar, tagi serob ekan. Telefon nomer qo'yamizmi? Ayting telefon nomer. 93lik. 93lik 626 626 ha 23 623 623 46. 40 60. Hurmatli obunachilar, kimga yoqsa ayting, yana bitta bormi? 94lik 902 62 33. Hurmatli obunachilar, yoqsa aloqaga chiqaverasiz. Bozorlaringni bersin. Aytganingiz rahmat. Assalomu alaykum. Aka, tuzukmisiz? Charchamayapsizmi? Nechi puldan deyapsiz bularni? 3 800 000 kam bor. 3 million 800 dan kam bor. Bu yilgi barrami, eski qo'ymi bular? Eski qo'chqor, a? Hurmatli obunachilar, eski 3 million 800 dan kami bor ekan. Nechi puldan qilib beramiz hammasini bir joyga olsa? U tarafi ham shuni sheriklari. Maydaroq. Nechi puldan hammasini bir joyga olsa? Oxirgi narx. 3,5. 3,5, доставка xizmati Vodiy bo'ylab bor. Toshkentga qilib berasiz endi, ha? Hurmatli obunachilar, 3,5 million so'mdan yungga olib qo'yilgan, tayyor, yemga tashlayverasiz, qurbonlikka xudo xohlasa tayyor bo'laveradigan variantlari. Bo'ybazlariga keladigan bo'lsak, bo'ybazlari 80 plyusda. Badallari semiz. Badani quruq emas. Bilasizlar, ozg'in qo'y bunaqa junni olgani chiqmaydi. Haqiqiy badani semiz. Kimga yoqsa aloqaga chiqaverasizlar. Telefon nomer qo'yamizmi, aka? Nechi? Ayting. 94lik. 94lik. 300. 300. 97 70. 97 70. Hurmatli obunachilar, kimga yoqsa aloqaga chiqaverasizlar. Bozorlaringiz bersin, aka. Mana qo'l ko'taraman, bo'lmaydimi qalacha? Savdo bo'lyapti, hurmatli obunachilar. Bular nechi puldan bular? 5,5 dan kam bor. Hurmatli obunachilar, 5,5 bermayapsiz, 4,5 dan. Nechi puldan beraman dedingiz? 5 dan bir joyga ketaveradi. Yosh oyliklari? Hali qo'zi. Ish buzmagan, ha? 11, 12, 13 oylik, hurmatli obunachilar. Inshaalloh haqiqiy zo'rlari Qirg'izistondan kelgan, terilgan variantlar. Va 5 millionga yo'l qo'yib beramizmi, Abdurahim? Bir joyga hammasini bo'lsa. Telefon nomerini ayting, do'stim. 94lik. 248 74 74. 74 74. Hurmatli obunachilar, kimga yoqqan bo'lsa aloqaga chiqaverasiz. Bozoringizni bersin. Va bular nechi puldan deyapsiz? Hammasi bir joygami? Hammasini bir joy. 48 dan kami bormi? Qancha kami? 100 mingdan 4danchi? Bo'lmaydimi 4 milliondan? Ish bitadimi? 42 dan. 42 dan ham yo'q. Bir joyga so'rasiz 4,5. 4,5 oxirgi narxi. Dostavka xizmati nima bo'ladi? Samarqandga bez. Samarqandga o'qib berasiz dostavka xizmati. Hurmatli obunachilar, Samarqandga dostavka xizmati bor. Hammasini bir joyga bo'lsa 4,5 million so'mdan deyaptilar mana. Soni nechta bu yerda? 9 ta, 9 ta. Telefon nomerini ayting. Telefon 94lik. 94lik. 902 902 35 89. 35 89. Hurmatli obunachilar, kimga yoqqan bo'lsa aloqaga chiqaveradi. Ha, bolalar nechi puldan aka? 43 dan. 43. Bir joyga. Soni Soni 8 ta. 8 ta. Bag'da 6 ta, ag'da 2 ta ekan, ha? Nechi puldan qilib beramiz? Oxirgi narxini ayting. Oxirgi narxi bir joyga ham Ha. 4 dan olib borib beraveramiz. Dostavka xizmati O'zimiz. qilib berasiz. Dangal dangal. Baqira baqira gapiravering telefonga ovozingiz eshitib. Samarqandgacha olib borib beraveramiz. Samarqandga dostavka xizmati bor, 4 million so'mdan. Astoydil so'rasa yana xayri bor. Ha, o'zi yaxshi 4 million, undan kamiga juda haligi ketardi. Hurmatli obunachilar, 4 million so'mdan bo'yboslarga keladigan bo'lsak, 80 plyus. 85 plyusi ham bor. 85 plyusi ham bor. Xo'p, tirik vazni 60 kilo atrofida. Shunaqami? Mana, hurmatli obunachilar. Qirg'izistondan kelgan qo'chqorlar, ular bitta-bitta terib olingan. Optim narxi hozir optim bo'lib o'tgani yo'q. Yolg'on gapirib sotish keragi yo'q. To'g'ri gapiryapman a. Hamma yo'q, Qirg'izlar yopiq-ku, bular Bitta-bitta terilgan. Ammo Qirg'izistonniki qo'ylar. Hurmatli obunachilar, Qirg'izistonniki tagi o'rni dehqon bog'yab turgan qo'y. Buni tushungan odam olaveradi. Kimga yoqsa aloqaga chiqaverasizlar. Telefon nomerini ayting do'stlar. 88lik. 88lik. 198 198 22 23. 22 23. Hurmatli obunachilar, kimga yoqsa aloqaga chiqaveradilar. Bozoringizni bersin. Chiqaveradi. To'rt qop ko'p emas. 15 mingdan beryapti. Aka, buni nechi pul deyapsiz? 18 million. Savdosi pishmadi hali. Qanaqa порода bu? Afg'on. Hurmatli obunachilar, afg'on порода. 18 million. Savdomidi? Chorva savdo, ha. Boshqa Ey, gap yo'q. Gap. Ha, sig'yapti. 18 nechi pul qilishdi aka buni? Siznikimi qo'y? 13 qilishibdi. 13 ga bermadingiz. 12,5 million so'm qilganini ko'rdim, hurmatli obunachilar. Bo'ybaslari necha bir 95 chiqib qoladimi? Chiqadi, 90. 1 metrmi? 1 metr bo'ybaslari, hurmatli obunachilar. Inshaalloh. 1 metr. 90 dan sal balandroq. 1 metr. Hali chiziqqa 1 metrda. Hurmatli obunachilar, bo'ybaslari 1 metr deyapti egalari, yoshi 4 yosh. 90 dan jicha o'tadi. 92. 92. Mana omad yoshi 4 yosh ekan hali. 4 yosh. Telefon nomeri qo'yamizmi unga? Zotli qo'chqorga. Ayting telefon nomerini. 91lik. 91lik. 364 38 39. Hurmatli obunachilar, zot yo'nalishiga deganlarga xotirjam tavsiya qilaveraman. Bozorda 13 million so'm qilishibdi. Bozorda 13 million so'm. Xo'p, astoydil telefon qilsalaring, Xudo xohlasa, nech pulga beramiz buni oxirgi narxi aka? Hozir 18 million narx aytdingiz-ku, endi mana videoga yozyapti aka, u bo'lmaydi u ish. Aka kelishamiz, kelishamiz, o'tib beramiz. 15 dan pastiga bitadimi? 15 dan tepadami? Hurmatli obunachilar, 15 milliondan tepada deyaptilar mana. Qo'chqorni razrezlari ham bor. Qo'yga irg'i uradi, ha? Qo'yga irg'i uradi, yaraydi, ha? Yana biror marta bir yil qo'shib olishaveradi. 2 yilga yaraydi. 2 yilga yaraydi. 2 yilga hurmatli obunachilar yaraveradi. Kimga yoqsa aloqaga chiqaverasizlar. 15 millionga o'tib berasizmi desam, o'tib bermayman deyaptilar. Примерно tirik vazn necha kilo chiqadi buni? 168 kilo 70 kilo chiqadi. 168 yo 170. 165 bilan 170 ta o'rtasida ekan hurmatli obunachilar. Ammo qo'y haqiqiy zo'r. Порода si qanaqa deb video boshlashdan oldin so'ragandim. Afg'on порода dedilar buni. Bilib bo'lmaydi. Ha. Men buni Edilbayga o'xshatdim. Edilbayni, ha, Edilbayni qoni tozaroq o'xshatdim, lekin afg'on порода bunaqa порода bo'lmaydi hurmatli obunachilar. Ammo nasli toza, haqiqatan qoni toza, buni tan olish kerak. 170 kilolik qo'yni nasli nima bo'lmaydi. Bunaqa haligi bo'lmaydi. Kimga yoqsa hurmatli obunachi, ko'p gapirmayman, aloqaga chiqaverasizlar. Qo'chqorni haqiqiy zo'r. Rahmat, sizlarni bozorlaringni bersin. Manga bir 5 6 oy bersa. Mana hurmatli obunachilar, ona bola boqaman deganlarga mo'ljalimda ular Qirg'izistonniki bular, ha? Ha? Qirg'izistonni to'g'ri. Yoshlari nima dedingiz buni? 4 ta 6 ta 8 ta. 4 ta 6 ta 8 ta. Har doim qarab turgan bo'lsa gaplashaveramiz. 4 ta 6 ta 8 ta. Narxini nima deyapsiz? Narxini 4,5 dan beraveramiz. 4,5 dan kami bormi, xayri bormi? Bolalari nima? Bolalar sog'liq. Bolalar sog'liq uchalasini ham. Bittasini bolasi yo'q ha mana uni. 3 millionga o'tib beradi. Telefon nomerini ayting. 91 91 292 292 37 37. Hurmatli obunachilar, kimga yoqsa aloqaga chiqaverasizlar. Qo'y haqidagi to'liq ma'lumot Telegram yoki WhatsApp orqali tashlab beraveradilar. Akamizni xaridorlari turgan ekan, o'shaning uchun biz ko'p suhbatlarni ola olmadik. Bular nechi puldan deyapsiz? 5,5 milliondan beramiz. 5 bolalari nima ekan? Sovliq mana 5,5 million so'mdan kami bor. Yoshi nima? 4 ta 6 ta. Boyagi nomerga aloqaga chiqishaveradi. Hurmatli obunachilar, boyagi nomerga aloqaga chiqaveradilar kimga yoqsa. Aka bozoringizni bersin. Mana hurmatli obunachilar, bozorda qo'yni, qo'chqorni, sovliqni zorini olib keladigan Abdumalik akamizni oldilariga yetib keldik. Assalomu alaykum. Alaykum salom. Abdumalik aka, Ishlagan omad. Charchamayapsizmi? Tinchmisiz? Qo'chqor soliqlar zo'ridan kelgan. Birbirlar zo'r. Oh, mashalloh. Buni nechi pul ekan buni? Nima bu? Ikkinchi bolasi. Ikkinchi bola? Qulog'i ham haqiqiy zo'r ekan. Ulg'achi bolasi. Ulg'ochi. Bola. Narxini nima deyapmiz buni? Narxini hozir 6 million 300 qilishyapti. 6 million 300 ga bermadingiz. Mana ikkalasi Qo'chqor bilan 13 million 300 qilishdi-da, 7 million Qo'chqor. 7 million qo'chqor. Qo'zi hali. Qo'zimi hali? 90 dan bola. Hali qo'zi. Garbanozni qarang janavar. Hali qo'zi. 90 dan balandroq. Garbonoz o'ta chiroyli ekan. Mana bu qarab olaverish kerak ekan. Nechi pulga beraman dedingiz? Ikkalasini 14 ga beraman. Ha, bo'pti, uni o'zini yo'q, buni o'zini gapiring. 7 dan beraveraman ikkalasini. 7 dan dastavkasichi? Beraman. Qayerga u? Samarqandgacha. Samarqandga da. Hurmatli obunachilar, Samarqandga da dastavkasi bor. Hozir Hozir uni ham ko'rsatamiz. 7 million so'm ona bola, 7 million so'm qo'chqor. Mana kimga yoqsa Qo'y aloqa qo'shadigan odam bo'lsa, mana shu barakada pishadi. To'ppa to'g'ri. Qo'y qo'shadigan odamga tavsiya qilaveramiz. Buni nima deyapsiz? Buni 6,5 kam bor, ozgina o'tib beraman. 6,5 ga ozgina o'tib berasiz. Xayri bor. Xayri bor. Yoshi Ikki tish. 2 tish. Bu qo'zi mana. Bunisi qo'zi, bunisi 2 tish mana. Bog'boshlari o'ta chiroyli joylashgan. Buni nechi pul qilib beramiz oxirgi narx? Oxirimi? Ha, 6 ga o'tib beraman, 200 ming. 6 ga 200 ming so'm o'tib berasiz. 58 ga beraman. 58 5 million 800 ming so'mga hurmatli Bu ham obunachilar. o'sha Samarqandga dastlab. Samarqandga da dastavka xizmat bor 5 million 800 ming so'mga yetkazib berar ekanlar. Kimga yoqsa aloqaga chiqaverasizlar. Xudo xohlasa. Telefon nomerini ayting Abdumalik aka. 93lik. 93lik 058 058 84 14. 84 14. Mana bu Bularchi? yosh qo'ylar. Bular qo'zimi? To'rttadan. To'rttadan. Bo'g'ozimi qisira bular a? Boladan ajragan. Narxichi bular? Bular ham Qirg'izistonniki. 7 ga beraman. 7 ga ikkovini dastaka qilib berasiz. Qayerga davr? O'zbekiston bo'ylab. Bo'ldi. Hurmatli obunachilar, ammo narxi arzon qo'ydilar. Ha, narxi arzon. 3,5 million so'mdan 7 million so'mga ikkalasini bir joyga bo'lsa, отдельно отдельно ga bo'lsa, unaqa narxdan to'g'ri kelmasa kerak, a? Manus balarro. Unisi balandroq. Telefon nomerini ayting. 94 157 91 07. Hurmatli obunachilar, kimga yoqsa aloqaga chiqaverasizlar. Bular ham Qirg'izistonning toza nasldor qo'llari. Quloq joylashuvlarini qarang. Kimga yoqsa aloqaga chiqaverasizlar. Aka, bozorlaringni bersin, sog' bo'linglar. Hop. O, bu sariq ina bolalar nechi puldan aka? Nechi puldan beray? 7dan. Bolalari nima? Uchtasi qo'chqor, ikkitasi sog'liq. Uchtasi qo'chqor, ikkitasi sovliq. Savdo qilishdimi? Qilishdi. Nechi pul qilishdi? Hozir 6 million. Qani uni bolasi? Mana shu bolasi. Bolasini topib oq yuzlik. Hammasini bir joyga olsa nechi puldan beramiz? 6dan beraveramiz. 6dan dastavka xizmati nima? Ichida hammasi. Qayerga davr? Samarqandda. Tishini nima dedingiz bularni? Ikki tishmi? To'rtta ekan, a? To'rtta. To'rtta. Bo'ldi, qo'yni qiynamang, ikki tish ekan. Ha deng, og'zaki aytavering, ishonaveramiz. Shu to'rtta, mana uni bitta sal kattaroq, 17 8ta. Mana shu bitta kattaroq ekan, o'zi aytib turib. Buni hammasini bir joyga bo'lsa, 6 milliondan. Dastavka xizmati sizni bo'yningizga. Telefon nomerini ayting. 94lik. 94lik 099 099 56 50. 56 50. Hurmatli obunachilar, hammasini bolasi bor a? Hammasiniki bu. Soni 6 dona, 6 million so'mdan hammasini bir joyga bo'lsa, mana bolalari mana oq yuzlik, kelajagi bor mana bu. 3 ta qo'chqor, 3 ta sovliq ekan. Papalab. Kimga yoqsa aloqaga chiqaverasiz. 6 million so'mdan dastavkasini qilib yetkazib berar ekanlar. Mana shu ham qo'chqor mana. Mana shu ham qo'chqor mana sinjun kelajakda shu zot yoraveradigan. Telefon nomeri aytdikmi, aytmadikmi? Aytdim, aytdim. Aytdingizmi? Bozoringizni bersangiz. Hop. Hurmatli obunachilar, Undan buyog'i endi videoni oxiriga o'tish uchun ozgina bir barralarni ham syomka qilib o'tamiz. Barra sezon ham boshlandi. Uka, bularni nechi puldan deyapsan? Bular 2 milliondan deyapman. Sovuq qo'chqor, sog'liq. To'rttasi qo'chqor, ikkitasi To'rttasi qo'chqor, ikkitasi sog'liq. 2 million so'mdan. Ikkita qashqasi sog'liq. Mana shu ikkala qashqa sog'liq. Nechi puldan qilib berasan buni oxiri? Kelishamiz, nima bo'lsa. Mana, hurmatli obunachilar, qo'zilarni ko'ringlar. Kelishamiz deyapti. To'rtta qo'chqor, ikkita sog'liq. Soni 6 dona, 2 million so'mdan xayri bor ekan. Telefon nomerni ayt, uka. 94lik. 94lik. 156. 156. 0547. 0547. Hurmatli obunachilar, kimga yoqsa aloqaga chiqaverasiz. Ular nechi puldan deyapsiz? 3 milliondan kami bor deyapti. 3 milliondan kam bor. Qo'chqor, sog'liq. Qo'chqor hammasi. Nechi puldan qilib berasan oxirgi narxi? To'rtta bir joyga bo'lsa 2 million 800 mingga beradi. Доставка xizmati Toshkentgacha. Toshkentga to'g'ri доставка xizmati, hurmatli obunachilar. O 2 million 800 ming so'mdan, hammasi qo'chqor. Telefon nomerni ayt. 99lik. 236. 236 43 53. 54. 43 54. Hurmatli obunachilar, yo'qsa aloqaga chiqaverasiz. 6 dona qoldi. Bular nechi puldan deyapti? Assalomu alaykum, Va alaykum aka. assalom. Mana, yaxshimisiz? Mazangiz yaxshimi? Yaxshimi? Charchamang. Aka, bularni 3 milliondan deyapti. 3 milliondan, qo'chqor, sog'liq. 3 ta qo'chqor, 3 ta sog'liq. 3 ta qo'chqor, 3 ta sog'liq. Kami bor, aka. Kami ham bor. Men endi bitta qo'chqor, bitta sog'liq sotdim hozir. Nechi pul bo'ldi mana shu ikkovi? Birinchi aynan ko'rsataylik. 100 ming bo'ldi, aka. 5 million 100 ming so'm. Ha, bitta qo'chqor, bitta sog'liq bular. Bitta qo'chqor, bitta sog'liq 5 million 100 ming so'm bo'ldi. Ha, bo'pti, bularni nechi puldan qilib beramiz oxiri? Bular 3 milliondan kami bor, aka. Xo'p, kamini gapiring. Hammasini bir joyga olsa 6 dona. Telefon qilsa kelishaveramiz. O'sha narxida bular ham ketaveradimi? Ketaveradi, доставка sini qilib olishaveradi-da. Доставка sini qilib berasiz-da. Olmayapsizmi? Sizni ham olyapman. Yo'q, men olmayman. Gapiring. Yo'l доставка sini qilib olishadi. Xo'p, доставка ni qilib bersangizchi? Narxida ketaveradi shu. Доставка ni qilib bersangizchi? Доставка ni qilib bersam 26,5 dan berishadi. 26,5 dan O'ylab доставка sini o'tiraman. qilib berasiz-a? Yosh oyligi necha oylik? 3 oy, 3, 3,5, 4 oylikgacha. 4 oylikka davr. Hurmatli obunachilar, 4 oylikka davr. Kimga yoqsa, mana, aloqaga chiqaverasizlar. Telefon nomerini ayting. 94. 94lik. 563. 563. 39 93. 39 93. Hurmatli obunachilar, kimga yoqsa aloqaga chiqaverasizlar. Bozoringizni bersin. Hop. Hurmatli obunachilar, dehqon bozorini ham qo'limizdan kelgancha telefon nomerini olmaymiz, narx navolarni bilib o'tib ketamiz. Aka, bu nechi pul qildi? 4 millionga bermadingiz. 4 million so'm. Aka, bular nechi puldan qilishdi? Qilgan narxini aytavering, to'g'risi. 33 qilishdi. Narigisi nechi? 27 bermadi. Bozoringizni bersin. Chorva savdo. Buni nechi pul qilishdi? 34. 34 ga bermadingiz. Barra hali. 3 million 400 ming so'm. O'zingiz tushmaysiz, aka. Chorva savdo. Bular nechi pul qilishdi, aka? 6. 6. Sovliq, a? Bitta. Va bu nechi pul qildi buni? 5 million. 5 million. Sovliq. Yemlangan variant. Yarashibdi, aka. Ha? Yarashibdi. Ha, iyi. Biz anchadan bu ish bilan shug'ullanamiz. Bozorlaringni bersin. Bular nechi pul qilishdi, aka? 81. Sog'lom qo'chqor. Uchalasini nechi pul qildi? 11 million. 81 qildi, yakkaga 36,5, 37, 36 bo'ldi. Bo'ldi, bozoringizni bersin. Nechi pul bo'ldi? Sotildimi bu? Nechi pul bo'ldi? 41. 4 million 100 ming so'm bo'ldi, hurmatli obunachilar. Bular nechi puldan qildi, uka? Aka, nechi puldan qildi bular? 41,5 dan, hurmatli obunachilar, 4 million 150 ming so'mdan qilish. Yaxshi, qo'yaman. Aka, bu nechi pul qildi? Ha? 45, 4,5 million. 4,5 million so'm qilish. Bu nechi pul qildi? 4 million. Bermadingiz. 4 million so'm qilish. Nechi pul oldi bu? Sotildimi? Yo'q. 83 ga olindi. 83 ga olindi. Hurmatli obunachilar, dehqon bozor ham arzon emas. Bu nechi pul qildi Aror? 87 bermadi. 87. 87. O'zim 1,5 oy ko'proq qo'ydim. Va bu nechi pul qilishdi? Eng balati 53. Bermadingiz. Sariq 53 qilish. Bunisini-chi? 42. Qo'l bozorlaringni bersin. Xo'p, bular nechi pul qilishdi? Ha? 48 qildi, 42. 48 va 42. 48 ga 42 savdo qilishdi, hurmatli obunachilar. Hurmatli obunachilar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Like, podpiska, podelitsa qilish eslaringdan chiqmasin. Kanalimizda yangi bo'lsalaring obuna bo'lib qo'yasizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Bizni qo'llab-quvvatlab tursalaring, xudo xohlasa bundan-da zo'r, bundan-da chiroyli video syomkalar chiqarishga harakat qilamiz. Sog' bo'linglar. Bittadan like qirsillatib urib qo'yasizlar, hurmatli obunachilar.